Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz obunachilar, barchalaringizga kattakon rahmat qo'llab-quvvatlayotganlarga. Yurtdoshlar, bugun Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanidan bir murojaat tushgan bir akamizdan. Yurtdoshlar, bu insonga yordam kerak ekan. Ana shu Ramazon oylarida qo'llaringizdan kelgancha shu insonga yordam qo'ringizlar. Kimda qanday dilida qancha ehson qilmoqchi bo'lgan niyatlari bo'lsa, mana shu ekrandagi ko'rinib turgan karta raqamlarga tashlasalaringiz bo'laveradi. Mana shu ekrandagi nomerlar ham, pastdagi nomerlar ham o'sha akamizni telefon nomeri bo'ladi. Bu nomer emas, pastdagi nomerlar, esingizdan chiqarmaysizlar. O'sha akamiz bilan bog'lanish uchun shu nomerga qo'ng'iroq qilasizlar. Yurtdoshlar, yana shu o'rinda aytib o'tamiz. Mana shu bizada o'zimizni karta raqamlarimizni ham, ehson karta raqamlarimizni ham kiritib qo'yganmiz. Opisaniyalarda bor. Ko'p joylarga kuzatishlaringiz mumkin. Oxiri 1199 mi shunday bo'ladi. O'sha karta raqamlarga ham kimni ehson qilish niyatlari bo'lsa, mana shu xudo xolasa ro'zani oxirlarida muhtojmanlarga, kasalmanlarga, masjid qurilishlariga dil niyatida bor insonlar bo'lsa, shu karta raqamlarga pul tashlasalaringiz, oyda oxiriga xudo xolasa o'z egalariga yetkazib beramiz. Hozir kartamizga yana qanchadir miqdorda yig'ilgan. Xudo xolasa yana yo'natamiz. Yurtdoshlar, keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Assalomu alaykum. Men Pardayev Ilyor, yoshim 34 ta. 2003-yil tepadan narvondan yiqilib, chap ko'zimdan ayrilganman, jarohat bo'lib. Hozirda o'ng ko'zimga ham ta'sir qilyapti. Hozir -15 ochko taqaman. Doktorlar operatsiya yo'li bilan o'ng ko'zimni saqlab qolamiz deyishyapti. Imkoniyatim yetmayapti. 3 oyaga yetmagan farzandim bor. Ichida ishlamayman. Og'ir mehnatga bo'lmayman. Sizlardan iltimos qilib so'rayman, sohat pesh insonlar, qo'llaringizdan kelguncha yordam qilsinlar o'ng ko'zimni saqlab qolishga. Hozirda -15 ochko taqaman. Chap ko'zimdagi oyna oddiy oyna, hozir yorug'im sezmaydi. 20 yilga yaqin bo'lib qoldi chap ko'zim ko'rmay qolganiga. Shuning uchun sizlarga murojaat qilib so'rayapman. Qo'llaringizdan kelguncha yordam qilsinlar. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin.